assalomu alaykum hurmatli kursimiz qatnashchilari demak python dasturlash tilida prognozlash onlayn kursimizni bugundan boshlaymiz ushbu kurs muallifi kamina tursunov ulug'bek demak bugun birinchi darsimiz avvalambor kursning umumiy strukturasi haqida yana bir bor to'xtaladigan bo'lsam chunki e'londa ham buni aytib o'tib aytib o'tganman kursimiz asosan ikki qismdan iborat birinchi qismida de, demak tayyor yozilgan e, video ma'ruzalar va boshqa materiallar ushbu materiallar va video ma'ruzalar yordamida buni albatta youtube e, tarmog'iga joylab boraman e, aynan sizni e, pochtangiz orqali ushbu e, videolarga do'st bo'ladi ushbu videolarni ko'rib e, biz e, amaliy mashg'ulotlarda bajarib ko'ramiz amaliy mashg'ulotlar e, zoom dasturi orqali bo'ladi demak video darslarni yozishni bugundan boshladim avvalambor birinchi dars haqida birinchi darsda biz python dasturlash haqida tanishamiz va ba'zi bir muhim instrumentlarni o'rganib olamiz avvalambor google colab va ikkita katta til modeli chan gpt va google bard haqida tanishamiz demak avvalambor birinchi darsimizning birinchi qismi haqida python dasturlash tiliga kirish va onlayn ishlash uchun google Colab platformas. platformasi keling avvalambor google Colab up veb dasturiga kirib olamiz platformasiga kiramiz buning uchun google Colab. demak colab.research.google.com. mana shu saytda demak google kompaniyasining loyihasi google Colab biz uh, python dasturlash tilida yozgan kodlarimizni bajarish imkoniyatini beradi xo'sh ushbu uh, google colapga kirish uchun sizdan nima talab qilinadi avvalambor sizda google account bo'lishi kerak demak uh, google accountingiz bo'lsa bu muammo emas juda ko'pchiligimizda bor ya'ni qo'pol qilib aytganda uh, sizda gmail pochta bo'lishi kerak sizda google account bor bo'lsa masalan, men aytaylik uh, Chrome, google Chrome brauzerdan foydalanyapman mana shu demak brauzerda mana bu U harf turibdi chunki men o'z akkauntimda, ya'ni google akkauntimdan foydalanyapman siz ham google pochta ochganingizdan keyin bu unchalik qiyin emas rus tilida ham o'zbek tilida ham ingliz tilida ham materiallar bor va siz allaqachon foydalanayotgan bo'lishingiz mumkin google akkauntdan o'zingiz bilib yoki bilmay Uh, demak avvalambor sizda de google account bo'lishi kerak agar sizda google account bo'ladigan bo'lsa siz mana uh, bu manzilga kirsangiz colap mana shu dasturga mana shu manzilga kirganingizdan so'ng sizda mana bu oyna ochilishi kerak demak bu uh, google ning odatiy oynasi uh, keling uh, demak yangi varaq uh, yaratamiz biz google collapda buni notebooklar deymiz ya'ni yangi notebook yaratamiz bugungi dars uchun biroz vaqt oladi albatta ko'rib turganingizdek untitled 13 uch deb turibdi albatta siz katta ehtimol bilan mana bu menyular rus tilida bo'lishi mumkin misol file, fayl изменить вид stavka, среда выполнения инструменты и справка ko'rinishida turgan bo'lishi mumkin и mana bu kod текст deb yozilgan bo'lishi mumkin uh, menimcha hammaga tushunarli bu shuning uh, uchun meni uh, uh, demak google accountim bo'yicha ingliz tilida chiqarib beryapti sizda rus tilida bo'lishi mumkin va o'ylaymanki bu muammo bo'lmaydi muammo emas uh, demak avvalambor keling uh, google coapni bu notebook'ımızın nomlab olaylık. Demek. Uh, Python'da prognozlaş, boş harflerinin olayımız. Ee, uh, demek. Birinci ders. Demek. Uh, demek uh, noutbuklar google collap noutbuoklari keyinchalik uh, keyingi videoda men uh, jupiter noutbuoklarini ham tanishtiraman umuman mana shu uh, kodlarni yurgizganyotgan yurg'izayotganimizda noutbuklardan foydalanamiz ushbu noutbuoklarning formati ya'ni kengaytmasi i p y n b yoki okay, i p y n b bilan belgilanadi mana shu kengaytmadan foydalandiz ya'ni bular kodlar ketma ketligini va chiqqan natijalarni saqlab boradigan e, noutbooklarni fayl kengaytmasi bu e, demak e, google colarda ham yoki bo'lmasam keyingi darsda tanishadiganimiz jupiter noutbookda ham aynan shunday e, demak e, python dasturlash tili qolgan dasturlash tillari kabi umumiy funksiyalarni e, bajaradi ya'ni e, aynan bitta sohaga yo'naltirilmagan aynan masalan matematik formulalar uchun yoki bo'lmasam aynan veb e, dasturlash uchun yoki aynan data science uchun ishlatiladi degan joyi yo'q turli funksiyalarda foydalanishi mumkin va biz algoritmlarni boshqa dasturlash tillarida yozganimiz kabi bunda ham yozib ketaveramiz pytonning <laughs> o'ziga xos jihatlaridan biri bu albatta uning osonligi bizning demak yani, darsimiz nuqtai nazaridan umuman uh, biz o'rganadigan mavzular uchun mos tushadigan ikkita dasturlash tili mavjud asosan mos tushadigan ar uh, dasturlash tili va pyton dasturlash tili python dasturlash tili ko'proq umumiyroq dasturlash tili hisoblanadi uh, da, ar dasturlash tili esa ko'proq statistik va data siens uchun ishlab chiqilgan dasturlash tili hisoblanadi va bu uh, kursimizda biz paytondan foydalanamiz demak yuqorida aytganimizdek patonning asosiy uh, muhim jihatlaridan biri bu albatta keng miqyosda foydalanilishi turli uh, platformalarda turli maqsadlar uchun juda ko'p foydalanilishi va uning o'rganish uchun osonligi demak rejaga qaytadigan uh, bo'lsak keling birinchi darsimizni uh, belgilab olamiz uh, demak bu google collup oynasi bu yerda ikki xil yacheykalar bor kod uchun yacheykalar va matn uchun yacheykalar avvalambor birinchi yacheykamizni keling matn uchun yacheykaga aylantiramiz uning uchun control mm bosamiz shunda mana enter ni bosadigan bo'lsak yoki 2 marta bosadigan bo'lsak matn yozish uchun mana bu kursor paydo bo'ladi mana men birinchi dars kopiy qilib oldim va bu yerga qo'yaman va e, bu yerda yozadigan matnlarimiz markdown deb nomlanadigan maxsus yozish tili mavjud mana e, shu tilda yoziladi markdownning o'ziga xos jihati qulay jihati shundan iborat turli matematik formulalarni ham bu yerda belgilanishimiz mumkin yana bir e, muhim jihati bu sarlavhalardir ya'ni e, a, agar men mana bu matn oldiga bitta sarlavha qo'yadigan bo'lsam bitta e, reshotka belgisini qo'yadigan bo'lsam demak harlar o'ng tarafda ko'rib turganingizdek natija chiqib turibdi kattalashdi agar men ikkita rechotka qo'yadigan bo'lsam kichiklashadi uchta rechotka yanada kichiklashadi shunday qilib men sarlavhalarni tartiblashim mumkin ya'ni katta sarlavha sub sarlavha kabi strukturaga bo'lingan holatda saqlab borishim mumkin albatta hozir yani, ko'ramiz buni aynan qanday ishlatishini demak keling yana bitta tekst ochaylik va bu yerga ikkita reshetka yani, tepadan sal kichikroq bo'ladi tepada biz bitta reshetka qo'ydik bu yerda esa demak bundan sal kichikroq bo'ladi demak kichik sarlavhamiz bu birinchi darsimizning birinchi qismi hisoblanadi ctrl c endi e'tibor bering mana bu yerda mana bu tugmani bosadigan bo'lsak katta sarlavhadan keyin e'tibor bering mana bu struktura aniq bilinyapti aynan mana bu keyingi sarlavha sarlavqa subsarlavqa birinchi sarlavqaning tagida ekanligi ko'rinyapti birinchi dars birrubi ya'ni mana bu birinchi darsga tegishli bu degan ma'no mana shunday google colab yoki bo'lmasam keyingi darsimizda tanishadigan jupiter notbooklar bilan ishlayotganimizda mana shunday tartib bilan strukturani ko'rsatib borishimiz mumkin endi esa demak google collabning yana boshqa jihatlari bilan tanishamiz avvalambor mana bu yerga kodlarni yozishimiz mumkin demak bu yerda biz matn yacheykalarni yaratib oldik birinchi ikkinchi yacheykalar bu matn yacheykalari va kod e, yacheykalarini ham yaratishimiz mumkin mana bu kodni bosadigan bo'lsak e, kod yacheykalari paydo bo'ladi va mana bu yerda mana bu o'chirib o'chirish belgisi bilan o'chirishimiz mumkin kod yacheykalarini ham matn yacheykalarini dasturlash tilida eng birinchi yoziladigan buyruqlardan biri albatta print funksiyasi yani bilan bu payton pyton dasturlash tilidagi print funksiyasi unga mana salom dunyo qo'shtirnochiga salom dunyo deb yozamiz albatta biroz vaqt o'tadishu hmm. google colab uchun umumiy server demak barcha uh, foydalanuvchilarni kodlarini mana bu birinchi funksiyasidan foydalandik print funksiyasidan foydalanib salom dunyo degan so'zni keltirib chiqardik albatta um, bu funksiyalar haqida yoki bo'lmasam mana bu qo'shtirnoq ichidagi demak ifoda turi bilan keyinroq gaplashamiz hozircha esa biz ning asosiy maqsadimiz bu yerda google colab dasturi bilan tanishish ko'rib turganingizdek bu yerda biz uchun ajratilgan qisqa muddatli xotira va diskni ko'rishimiz mumkin butun yetti gigabayt va disk a, 17, 17, 17 bir yuz yetti butun o'ndan yetti gegabayt ekanigini ko'rishimiz mumkin bundan tashqari yaqindan boshlab google colab mana bu colab ai deb nomlangan demak yangi tugma bilan jihozlandi xabaringiz bor ikki ming yigirma ikkinchi yil oxiri ikki ming yigirma uchinchi yildan boshlab google va microsoft uh, open i kompaniyalari faol ravishda generativ ya'ni yaratuvchi yaratuvchan deymizmi o'zbek tilida generativ sun'iy intellekt ustida ishlashyapti albatta ushbu generativ sun'iy intellektning ishlatil keng ishlatilayotgan sohalari bu dasturlash uh, işletil, ya'ni kodlar yozish ya'ni sun'iy intellektlarimiz yoki bo'lmasam katta til modellarimiz to'g'rirog'i generativ katta til modellarimiz uh, large language models deymiz inglizchasiga faol ravishda işte, uh, dasturlash tilida foydalanib borilmoqda demak google collapda demak biz uh, uh, kodlarni sharhlashimiz yoki kerakli kodlarni chiqarishimiz mumkin agar siz ingliz tilida yoza olsangiz bu juda yaxshi yoki rus tilida yozishingiz mumkin buyruqlarni sun'iy intellektga yozilgan buyruqlarni biz uh, promptlar deymiz mana mana bu yerda turibdi enter prompt here demak bu yerga buyruqni kiriting deyilyapti de de demak yani, keyinchalik e tanishamiz bu haqida va menyu menyuda demak biz ushbu noutbukni boshqa noutbukni ochishimiz mumkin yoki bo'lmasam ushbu noutbukni saqlashimiz mumkinsaye yoki bo'lmasam bu noutbuokni yuklab olishimiz mumkin bu yerda ip y and b va pi formatlari kengaytmalar turibdi e de demak bu ip y and b formati noutbuklar uchun xos va yuqorida aytganimizdek yani, keyingi darsimizda jupiter noutbook bilan tanishamiz jupiter noutbookda ham demak fayllarni aynan mana shu uh, ip y an b formatda saqlaymiz edit demak bu yerda sell bur yacheykalar mana bu demak buyruq yoziladigan yoki bo'lmasam matn yoziladigan yacheykalar har bitta yacheykaga bittadan bu, ko'p buyruq yozishimiz mumkin yana bir yana bitta boshqa buyruq ham yozishimiz mumkin demak äh, yacheykalarga aynan bitta yacheykaga bitta buyruq degan qoida yo'q va boshqa demak yangi demak kod uchun yacheyka matn uchun yacheyka demakeak yurg'izish buyruqlarni berish bu yerda va uh, boshqa uh, menyular tools help men va bu bilan yaqin orada yana ko'p tanishamiz ko'p duch kelamiz va bu yerda share tugmasi bor albatta поделиться bo'lishi kerak rus tilida bo'lsa agar siz foydalanayotgan dastur bu siz ishlatayotgan noutbookni do'stingiz bilan yoki kollegangiz bilan bo'lishishingiz mumkin siz ishlayotgan loyiha ularda ham ko'rinadi bu yerga demak ularning gmail pochtalarini yozib qo'yasiz va mana shu jd gmeil pochtalar orqali yani, ular ham uh, ko'ra oladilar ular ham dostupga ega bo'lishadi ushbu noutbok uchun